Hamaga salom, sizlar bilan Akmal va men bugun sizni DJI Osmo Mobile 5 eng yaxshi stabilizator degan fikrdan qaytarishga yoki da fikringizni o'zgartirishga harakat qilaman. Bugun bizda DJI stabilizatorning unpackingga qiziq bo'lsa, siz mening Instagram sahifamga kirib ko'rishingiz mumkin. Biz esa darhol ishga kirishamiz. Bu yerda ko'rib turgan bo'lsangiz, hammasini oldingizga qo'yib qo'ydik. Monopod hamda tripod stabilizatorning o'zi qo'shimchasiga juda ham zo'r magnit, USB va g'ilof. Siz stabilizatorni bemalol solib yurishingiz uchun. Xo'p, bizga qiziq bo'ladigan narsa tripodni ochib olamiz va stabilizatorga kirishamiz. Stabilizator ko'rib turgan bo'lsangiz, Osmo Mobile 5 ga nisbatan juda ham elegant rangda chiqarilgan, juda ham professional ko'rinishga deyarli olib kelingan. Menga uning rangi juda ham yoqdi. Mokri asfalt desangiz bo'ladi. Va yangilanishdan eng kattasi bu yerda ko'rib turgan bo'lsangiz, kichkinagina display paydo bo'lgan, juda ham funksional, juda ham foydali. Unga hozir to'liq to'xtalamiz. Keling, tripodni taqib olaylik. Va mana endi yangilanishlarga o'tamiz. Siz stabilizatorni ochishingiz bilan stabilizator qaysidir ma'noda aktiv holatga keladi, lekin u kutish jarayonida. Biz stabilizatorni qo'yib turamiz va yana o'zgarishlarga keladigan bo'lsak, menga yoqgan eng katta o'zgarish va umuman iPhone Pro Max ishlatuvchilar, foydalanuvchilar uchun juda ham katta yangilik, katta bir o'zgarish desa ham bo'ladi. Bu mana bu magnit bilan bog'liq. Ushbu magnit endi sizga juda ham katta og'ir hamda Pro Maxlar uchun mo'jallangan. Hatto siz uni chehol bilan birga taqsangiz bo'ladi. U sizga hech qanaqasiga xalaqit bermaydi. Va albatta smartfonni olamiz, chehol'ni taqib olamiz. Ko'rayotgan bo'lsangiz, magnit smartfonni shunchaki quchoqlab oldi va u hech qanaqasiga tushib ketmaydi, chiqib ketmaydi va hokazo. Va ko'rib turgan bo'lsangiz, mana bu magnitni biz stabilizatorga hop taqishimiz bilan stabilizator aktiv holatga keladi va biz uni bemalol olib ishlatsak bo'ladi. DJI Mimo'ga ula, uni pair qil, bir-biriga sozla, bir-biriga ula degan narsalar yo'q. Oldingiz, taqdingiz, ishlatdingiz. Like. Ammo sizga stabilizatorni o'zidan o'zi aktiv holatga kelishi noqulaylik tug'dirsa, siz mana bu M tugmasini bosib turgan holatda smartfonni o'chirsangiz bo'ladi yoki da xuddi shu holatda yana qaytib yoqsangiz bo'ladi. Eskicha ko'rinish, klassika, kimga qanaq qulay bo'lsa shunda ishlatgani ma'qul. Lekin o'zgarishlarga umuman ta'sir etmagan bizda yana bir holat, bu dron va tepadagi pastki kadrlarni olish uchun mana bunday uzaytirgich o'sha qoldirilgan. Osmo Mobile 5 da ham, 6 da ham ular deyarli bir xil. Va Osmo Mobile 6 dagi juda ham katta o'zgarishlardan biri bu tashqi ko'rinishdagi mana bu displeyning paydo bo'lgani. Juda ham aktiv, juda ham foydali displeylardan biri. Siz u yerda stabilizatorni hozirgi holatini ko'rib tursangiz bo'ladi. Ya'ni mana bu tepadagi element, pastdagi element esa stabilizatorni quvvatini ko'rsatadi. Hozir u ko'rib turgan bo'lsangiz, salgina sarg'aygan, ya'ni u 60% lar atrofida zaryad ushlab turibdi. Agar siz uni to'liq zaryadlasangiz, u yashil holatga keladi.
Qizil holat esa stabilizator yaqinda uje o'zini zaryadini o'tkazadi degani. U deyarli 20% lar atrofida qizaradi. Buni e'tiborga olish kerak va menga juda ham yoqgan tomonlardan biri, siz endi shu holatni, ya'ni mana bu oq elementdan foydalanib turgan holatda M tugmasini bosib, rejimlar orasida harakatni amalga oshirsangiz bo'ladi. Bu yerda aktiv 4 ta rejim bor. Biz ularni hozir birma-bir ko'rib chiqamiz. Tashqi ko'rinish haqida gapiradigan bo'lsak, bu yerda biz zapis tugmasini ko'rishimiz mumkin. U DJI Memo bilan chambarchas ishlaydi, ya'ni siz uni bosasiz, videoga zapis ketdi, o'chirasiz, video to'xtadi. Foto bilan ham hamma funksional bemalol amalga oshirsa bo'ladi. Mana bu yerda esa biz selfie knopkani ko'rishimiz mumkin. Uni bir marta bossak, selfie kamera ishga tushadi. 2 marta bossak, bizning stabilizator smartfonni gorizontal holatga o'tkazadi. Juda ham yaxshi. Va mana bu yerdagi joystick esa juda ham yumshoq, juda ham plavniy, juda ham silliq, tiniq, xohlagan tilingizda gapirsangiz ham, uni o'zgarishi, ishlashi o'zgarmaydi. Va mana bunday holatni bizga beradi. Va meni xursand qilgan yana bir tugma, yana bir yangilanish, u mana bu puller. Ko'rib turgan bo'lsangiz, juda ham yumshoq, juda ham silliq ishlaydi va uni ikkita funksionali bor. Ya'ni u sizga kadrni juda ham silliqlikda, juda ham tekislikda zoom qilib berish imkoniyatiga ega va uni birgina bossangiz, u manual fokusga o'tadi. Ya'ni siz obyektingizni fokusdan yoki rasfokusdan manual tarzda o'zgartirsangiz bo'ladi. Bunga ham bitta jirni like. Qolgan elementlar esa o'zgarishsiz qolgan. Mana bu yerda quvvatlash zaryad porti bor va biz sevgan, biz yoqtiradigan mana bu tugma ham. U haqida menimcha siz ma'lumotga egasiz. Hozirgi ultra stabilizatsiyaga ega bo'lgan smartfonlarga odatda stabilizator kerak emasdek tuyuladi. Lekin siz bir narsani hisobga oling. Yaxshi stabilizatsiya juda ham yaxshi yorug'lik talab qiladi. Hattoki oxirga chiqayotgan 14 Pro lar ham. Lekin siz xuddi shunaqa ultra stabilizatsiyani DJI Osmo Mobile 6 da ko'rishingiz mumkin. Uni 3 asivoid stabilizatsiyasi sizga juda ham silliq va sifatli kadrlar olishda juda ham katta yordam beradi. Va yana bir yangilanish, DJI Osmo Mobile'da yangi 5.0 Active Tracker joriy qilindi. Osmo Mobile 5'ga nisbatan, unda esa u 4.0 edi. Buniki ancha aqlliroq. Ko'rayotgan bo'lsangiz, biz bu Active Trackni sinab ko'rdik. U meni juda ham aqllilik bilan kuzatmoqda va oldimda qandaydir obyektlar chiqadigan bo'lsa, u hech qanday qiyinchiliksiz yana qaytib meni topib olmoqda. Bu esa hamma stabilizatorlarga xos funksiya emas. Va mana keling endi rejimlarni sinab ko'ramiz. Rejimlar o'sha, lekin men sizlarga uni eslatishga qaror qildim. Birinchi rejimimiz bu kuzatuv rejimi. Ikkinchi rejimimiz esa bu blokirovka nakloni, ya'ni qayrilishlarni blokirovkalash. Uchinchi rejim esa FPV rejimi, ya'ni siz qandaydir naklonlar bilan graduslarni almashtirgan holatda tasvirga olishingiz mumkin. To'rtinchi rejim esa sirkul, ya'ni biz mana bu joystick orqali smartfonda mana bunday qayrilishlar bilan tasvirga olishimiz mumkin. Shu bilan bir qatorda siz Active Track orqali juda ham sifatli va qiziqarli hyperlapslarni
Dolly va dynamic zoomlarni. Muayishora bilan boshqarish va panoramalarni. Umumiy qilib aytganda, siz bu stabilizator bilan o'z kontentingizni yangi darajaga olib chiqasiz. Batareykasi, batareykasi nima bo'ldi deganlar uchun unda hech qanday o'zgarish yo'q. 5 singari 6da ham 1000 mAh qolgan va u sizga 6 soatdan ko'p ishlab berish imkoniga ega. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, DJI Osmo Mobile 6 o'zining aqlliligi va bizga berayotgan o'ta kuchli stabilizatsiyasi orqali hammamizni xursand qilishi aniq. Agar sizda ushbu obzordan so'ng stabilizatorni xarid qilish niyati tug'ilgan bo'lsa, photobuy.uz'ga marhamat. Kasb promo kodi orqali esa $10 chegirmaga ega bo'lasiz. Ko'rishguncha.